Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi videoda Depal S03, S05, S07, S09 va G308 mashinani pultini, batareykasini birgalikda o'rganamiz. Ko'rishingiz mumkin. Boshida qiladigan ishimiz ochib olamiz. Bitta nikel ham bor. Nikel ham chiqaramiz. O'zini anaqa turadi. Nikel chiqarib olib, bizga nima kerak bo'ladi? Bunaqa kichkina minus atyorka kerak bo'ladi. Yonida ikkita joy bor. Bitta, bitta. Sekin ikkita tomondan shuni ko'tarib olsak, ochiladi. Juda ehtiyot bo'lamiz mana bu sxemalarga. Bu pultiga bunaqa batareyka tushadi. 20-32 batareykalar tushadi. Ko'pchilik elektromobillarga o'zi shu batareyka tushadi. Ehtiyot bo'lib, sekin olib, eski batareykani bir chekkaga qo'yamiz. Batareykani aniq ko'rinishda qo'yamiz. Ko'rishingiz mumkin. Va akkuratni yopamiz. Ko'p o'zi elektromobillarda pultlarning batareykasi tez o'tirib qoladi. O'shanga video qilib beramiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Yana shunaqa zo'r videolar chiqarishda davom etamiz. Hammaga rahmat.